Xudo xohlasa. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Shu Tunikafon kanalidan topib, YouTube kanalidan topib, akalarga заказ berdim o'zim Rossiyadan turib. Akalar mana ishlarimizni bitqizdirib, chiroyli qilib berdi, rahmat. Zo'r, hammasi ko'z tegmasin, ishlaringizga omad. Aka, Baraka topinglar. Aytilgan hamma narsa aytilgandek bo'ldimi, aka? Ana shu ko'rgan YouTube'dagi anaqa yolg'on anaqa yo'qmikan, aka? O'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Joy joyida bo'ldimi, aka? Oshcha ovoragarchilik bo'lmadimi, aka? Hamma yo'l. Aka, berayotgan pulga rozi bo'lasiz, aka. Xudo xohlasa, xizmat bo'lsa aytib qo'yasiz, aka. Sog' bo'ling, aka. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, barchalar omonmisizlar? Do'stlar, biz bu ishimizni Andijon viloyati Marhamat tumani Ilich qishlog'ida juda ham ajoyib ko'rinishda tunikafon xizmatimizni yakuniga yetkazib berdik. Qadrdonlar, ekranda turgan raqamlarda Telegramlar, WhatsApplar bor. Bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi, do'stlar. Vodiy bo'ylab tunikafon xizmatlarini taklif qilyapmiz. Ekranda turgan raqamlarda Telegram, WhatsApplar ishlab turibdi. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, 135 ming so'mdan barcha расход lari, usta xizmatlari, tunikafoni, reykasi, леса si, do'stlar, hammasi ichida qilib bermoqdamiz. Sizlarga ham shunaqa tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, hech qanaqa oshiqcha ovoragarchiliklarsiz uyingizni mana shunaqa ajoyib ko'rinishda tunikafon qilgizishinglar mumkin bo'ladi. Do'stlar, 135 ming so'mdan ketgan materialimizning kvadratiga hisoblanadi, joyning kvadratiga emas, do'stlar. Bu joylarda tarnov trubalari o'zi bor ekan, biz faqat tunikafonini qilib berdik. Tunikafonni aytyapmiz, 135 ming so'mdan ketgan расход iga qilib beramiz. Agar tarnovlarni, trubalarni qilish kerak bo'lsa, ular metrga hisoblanadi, do'stlar. Xo'p, qadrdonlar, bu obyektimizga ko'cha tomon, ichkari tomon shapkalarimiz hamda darvozaxonamiz, mana ichkarini обшивка lar qilib berganmiz, pastlarini ham tushirib, do'stlar. Hammasi ichida, do'stlar. 19 million 440 ming so'm pul ketdi. 144 kvadrat tunuka расход qilganmiz. 135 ming so'mdan hamma расход ichida qilib berdik, do'stlar. Xo'p, do'stlar, hali ham o'ylanib o'tirgan bo'lsanglar, kanalimizda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, layklarni bosib qo'yinglar va ekrandagi raqamlar orqali uyingizga mana shunaqangi ajoyib ko'rinishda tunikafonlarni buyurtma qilib, eng asosiysi oshiqcha ovoragarchiliklarsiz mana shunaqa tunikafonlarni o'rnatib.